بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toshkent ko'chalarida ozgina sayr qilib chiqdik farzandlarimizni bir qismi bilan. 3dan biri bilan yuribmiz ko'chada hozir. Xo'p, ba'zi mulohazalar bor edi. Endi piyoda sekin uyimizgacha bir 3-4 km bor. Piyoda aylanib ketyapmiz. Mulohazalar bildirmoqchiman. Bu erkin tema, erkin mavzuda. E'tibor bergan bo'lsanglar, shu alhamdulillah islom ummati uchun yaxshiliklar, xayriyatlar albatta uzoqlashib ketmaydi. Bir qiyinchilik kelsa, ortidan albatta osonchiliklar keladi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo fa innama al usri yusra innama al usri yusra degan. Albatta bir qiyinchilikdan ortidan osonchiliklar, osonliklar bor degan. Arab tili qoidasida o'sha qiyinchiliklarni aniq artikl bilan aytib, osonliklarni, yengilliklarni nakra, umumiy shaklda aytgan. Bu ikki marta qaytarilganligi uchun oyat bir qiyinchilik ortidan sonsiz sanoqsiz osonliklar kelishligiga ishora bor. O'sha qiyin kunlar, qiyin vaziyatlar inson hayotida bo'ladi. Insonning qalbi, jasadi, hayoti, oilasi, moli, dunyosi, hamma yori do'st birodarlaridan bir imtihonlar insonning hayotida uchraydi. O'sha imtihon davrida insonlar o'zlarining iymonlarini qanday saqlashlari kerak? Bo'layotgan musibatlar, qiyinchiliklarda qanday o'zini tutish kerakligini bizga islom shariati o'rgatadi. Alhamdulillah yengilliklar, yaxshiliklar, xabarlar bor. O'sha xabarlarni o'sha eng og'ir kunlarda ham ishorasini aytgan edik. U ba'zilar bizga ishora qilgan joyga borish bilan bu qiyinchiliklarni yengishimiz kerak degan odamlarning gaplarini xato, undoq emas, sizlar tanlagan yo'l bilan emas, buning boshqa tomoni bilan biz yurishimiz kerak degan edik. Alhamdulillahi robbil alamin. O'sha ishlarning natijalari, islom ummatiga bo'lgan fazilatlari ko'zga ko'rinyapti. Yana bir narsaga e'tibor berish kerak. Yaxshiliklar bo'lsa, ko'p odam man qildim deydi. O'ziga nisbat berishga harakat qiladi. Yomonliklarni zikr qilinsa, har doim o'zidan tashqari boshqa odamlarga, o'zi yomon ko'rgan odamlarga nisbat berishga urinadi. Aslini olganda, iymon, e'tiqodli odam yaxshilik ham, yomonlik ham Allohning qadarida sobit ekanligi. Yaxshilik bo'lgan paytida biz o'zimizni qanday tutishimiz u, Allohning bergan ne'matlariga qanday munosabatda bo'lishimiz u, yomonlik, qiyinchilik, musibatlar kelganda biz o'zimizni qanday tutishimiz kerakligidan mas'ulmiz. Har narsada yaxshilik bo'lsa man qildim, yomonlik, imtihon, qiyinchilik bo'lsa bir-birini ayblash, san qilding, san qildingga o'tib ketmasligimiz uchun iymonning mana shu rukni bizlar uchun juda muhim ahamiyat kasb qiladi. Yana bir narsaga e'tibor qaratdim. Ijtimoiy tarmoqlarda umuman siz biz qanday post qo'yishimizdan qat'iy nazar. U musulmonlarning manfaatiga qo'yilayotgan postmi yoki oddiy ijtimoiy masalalarda qo'yilgan postmi, albatta undan salbiy, noto'g'ri bir mavzuni qidirib topadigan jamoalar har doim bor. Ular kim bo'lishdan qat'iy nazar, qanday mavzu bo'lishidan qat'iy nazar, musulmonlarni amal qilmayotganlikda, musulmonlar ichida peshvo bo'lgan ahli ilmlarni saroy mullasi xoin, sotqin deyishlikda har doim bahonani topa oladigan qo'shtirnoq ichidagi qobiliyatli profillar, shaxslar, insonlar bor.
Men bir misal tariqasida aytay, men ijtimoiy tarmoqlarda bazı odamlarni hayotda ham taniyman. Bir odam har doim negatif gapni gapiraveradi musulmonlarga nisbatan, ularni o'zi musulmon, soqol qo'ygan, ko'rinishidan islom siyrati, simmati ko'rinadi, lekin musulmonlarga nisbatan nafrati bor. Musulmon jamiyatdagi odamlarga nisbatan salbiy, har doim tanqidiy fikrlari bor. Lekin oilasini yaxshi bilaman. Oilasida yo akasi, yo ukasi, yo jiyani narkoman. Yo ayoli, yo qizi, yoki singlisi, yoki opasi hayotdan bir shar'iy nuqtai nazardan baholanadigan odamlar emas. Yo otasi, yo onasida, yoki oilasiga o'ziga tegishli bo'lgan farzandida shariatga amal qilishlik holatidan tashqari aks sadolar bor. O'sha aks sadolarni alamidan ijtimoiy tarmoqqa kirib olib, musulmonlarni ayblash, negativ fikrlarni iloji boricha tarqatish, o'zining ichidagi alamini ijtimoiy tarmoqdagi bo'lib turgan faoliyatlarga, ya'ni munosabat bilan alamini qondirishga harakat qiladi. Bu hazratimizni karimalar bir post qo'yibdilar. Ayollarni qilayotgan ishlarini tagiga, postlarini tagiga kirib haqorat qilayotgan qo'shtirnoq ichidagi erkaklar. Ular ham shu. Mana masalan Qur'on musobaqasi haqida post qo'ysam, tagida turli xil o'sha Qur'on musobaqasidan ham salbiy fikr topib post qilishyapti odamlar, ya'ni yozyapti. Demak, mana shunaqa voqea hodisalarda bizning vazifamiz bularning salbiy fikrlariga ta'sirlanmasligimiz kerak. Bo'layotgan hodisalarda qo'limizdan kelgan xizmatimizni qilaverishimiz kerak. Gapiradigan, bu masxara qiladigan, haqorat qiladigan, o'zining oilaviy inqirozi, hayotdagi omadsizliklarini, alamini boshqalardan qidirib, boshqalarga ya'ni havola qilishga urinadiganlar har doim bo'ladi. Ularning har bittasiga javob beraman desak, bu bizni faoliyatlarimiz to'xtab qolardi ekan. Xo'p, yana Rustam Karim haqida so'rashyapti. Bu Rustam Karim haqida avval ham aytganman, hozir ham aytaman, bundan keyin ham aytaman. U odam islom shariati nuqtai nazaridan, islom asoslariga aloqasi yo'q odam. U bilan birga maktabda o'qigan, uni juda yaxshi tanigan odamlarning guvohligi bo'yicha ham islom asoslaridagi dard, g'am, tashvish degan gaplari hammasi risovka gaplar. Atrofida o'sha musulmon siyratidagi odamlarni, sodda odamlarni aldab, haqni gapiryapman men, haqni himoyasida turibman deb ularni qurbonlik uchun atrofida olib yurganligi ma'lum bo'lgan odam va shunga aldanib qancha musulmonlar buning provokatsiyasiga uchib musulmonlar orasida turli xil ularga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan doska ustidagi pechka bo'lgan, piyoda bo'lgan odamlar edi. Ularni shuni tarafini olib, shu bizning birodarimiz, musulmon birodarimiz deb o'zining shaxsiy ya'ni manfaati uchun hayotdagi fosiqni ham o'ziga do'st olib yurganlar kimligi asl basharasi ko'rindi, ya'ni kim bu din haqida chuqurroq mulohazaga ega, kim din nomidan shaxsiy manfaatlarini amalga oshirmoqchi bo'lib yurgan ekan, bular ma'lum bo'lyapti. Demak, yana tarix o'z isbotini qayta isbotlayotganidek, bunaqangi fosiqlar shariatga o'zlarini maqsadlari orqali shariatdan foydalanishga harakat qilayotgan odamlar, bu din uchun, shariat uchun har doim muammo bo'lib kelgan. Bu muammoni biz ummat o'laroq yaxshi tushunishimiz, ularning xiyla, makr, nayranglariga aldanib qolmasligimiz kerak. Shu narsalar haqida bir yo'l-yo'lakay gapiray dedim. Inshaalloh bu tarqagan xabarlar yaxshilik, yangiliklardan Alloh nasib qilsa yanada yaxshiliklar bo'ladi. Alloh
xayriyat, yaxshiliklar bersa, bu ba'zi botlar, kanallar ochib, o'sha xavorij tushunchasida to'planib olib, yoshlarning boshini aylantirib turganlar ham sekin-sekin tushunyapti, to'g'ri fikrni, to'g'ri ilmiy asosni tasdiqlab, tavba qilayotganlari bor. Xossatan yoshlarga ko'proq ta'sir qilayotganlardan biri shu bugungi kunda yana o'sha eski fitna. Hizb ut-Tahrir jamoasining xila nayranglariga ilinib qolayotgan yoshlar bor. Ular asl ilmiy manbani, mezonni bilmaganlari uchun ularni xila nayranglariga aldanishyapti. Ba'zilar tushunib bilib, ularning bu ishlaridan tavba qilib, orqaga qaytayotganlari ham bor. Lekin ulardan ta'sirlanayotganlar ham bor. Bu botil toifalar to'g'risida albatta biz o'zimizni ilmiy asoslarimizni, ularga nisbatan raddiyalarimizni berib, atrofchiga jori do'st birodarlarimizni ulardan ogohlantirib borishimiz kerak. Xo'p, savol-javoblar qilamizmi, debdilar. Savol-javoblarga Muhammad Nur. Keling. Ya men bilan yuravering, keling. Ha, hali Navroz, Niroz, Fayruz haqida asl matnni keltirib qo'ydim. Bu to'g'risida ham bir chiroyliroq mulohaza aytib qo'yay. Yuring. Biz hozir piyoda o'tadigan joydan o'tyapmiz. Bismillah. Xo'p, to'xtab turing. Xo'p. O'sha Imom Bayhaqiyning Sunanul Kabir kitoblarida kelgan matnni keltirib qo'ydim. Sababi bor edi buni. Asl matn Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga tegishli ekanligi to'g'risidagi matnni kitobni o'zidan keltirib qo'yganimiz sababi bugun ertalab Shayx Abdulaziz Mansur hafizahulloh bilan ko'rishdim ertalabda. Ko'rishib u kishi juda samimiy holda bo'lgan hodisalar, voqealar u kishiga yetib borgan va o'sha hadis deb aytib qo'ygan gaplari 45 yil oldin o'qiganman men shuni. Kitobga qaramay e'tiborsiz aytib qo'yibman. Haqiqatda u payg'ambar alayhissalomga tegishli emas ekan. Bu o'sha Imom Zahabiyni Siyaru a'lomin nubalosida qayta ko'rdim deb voqeani, hodisani menga aytdilar. Juda samimiy bu odam o'sha tavozu bilan, ya'ni menga nisbatan bir juda e'tibor bilan gapirdilar. Odam xijolat bo'ldi ozgina. Endi bu bizni musulmonlar orasiga adovat solishga harakat qilayotgan Abdurahim Shoshiyga o'xshagan din dushmanlari, xoinlar. Men ularni musulmon emas deb bilaman. Sababi shaxsiyati aniq emas. Profil, programma ular. Programmani orqasida o'tirib olib, musulmonlarni o'rtasiga turli adovatlarni, turli tuman ya'ni urush qo'zg'aydigan, bir-biriga nafrat bo'ladigan, bir-birini ya'ni yomon ko'rishiga sabab bo'ladigan ishlarni qilyapti. U narsalarni domla ham tushunib turgan ekan, aytdilar, "Men bugun yo etta bu haqida bayonot berib qo'yaman" dedilar. Inshaalloh u ham yaxshilik. Bu haqida ko'pchilik so'radi, o'sha paytlarda ham, keyin ham, hozir ham so'raganlar bor. Bu ham bir yangilik, yaxshilik inshaalloh. Domla bir o'zi mulohaza aytsalar kerak. Inson xatodan xoli bo'lmaydi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan keyin to qiyomatga qadar keladigan insoniyat ichida men gunoh qilmayman degan odam eng katta gunohkor hisoblanadi. Gunoh, xato, nuqson insonning tabiati. Sen gunoh qilmasliging kerak degan usul bu shiyalarning usuli. Gunoh qilsang kofir bo'lasan, murtad bo'lasan, xoin bo'lasan degan odamlar bu xavorijlarning ishi. Biz inson sifatida xatodan xoli emasligimizni Nabiy sallallohu alayhi va sallamning bashoratlari, u kishining tavsiyalari bilan bilamiz. U zot aytadilarki, "Kullu bani adam al-xattoun khayrul xattoin at-tawwabun" deganlar. Har bir odam bolasiki o'ta xatokor,
bu xato qiladiganlar ichida eng yaxshilari o'sha xatolarini tan olib tavba qilganlar. Insonning xato qilishligi bu katta aytmas. Lekin insonni men xato qilmayman deyishligi eng katta ayb. Xatosini aytsangiz tan olmasligi eng katta ayb. Bu bo'lgan hodisa bu ham bir xush xabar. Inshaalloh un masalalarda e'tibor bergan bo'lsangiz, diniy idoraga borgan bu sharlatan Rustam Karimni mavzusida Rustam Karimni bordirib olishib, o'sha yerda bo'lgan ishlardan orqasidan domladan chiqqan gapni ushlab olishib, Rustam Karim mavzusi qop ketib, domlani gapini chaynashi boshlab olishdi. Maqsadli narsalar edi. Ya'ni ko'zlagan maqsadlari shu edi o'zi. Umumiy bir xatoni topib olishlari kerak. O'sha xato uchun hamma narsani qo'llab ko'rishadi. Ya'ni kimdan bo'lsa foydalanishadi. Rustam Karim qop ketdi mavzu orasida. Endi o'sha Navruz hadisi, Navruz hadisi haqida mavzu shu trendga chiqarishdi. Maqsadli narsalar bular. O'sha musulmon jamoalarini obro'sizlantirish, ularni orasida turli ishonchsiz vaziyatni tarqatish uchun bu ishlarni qilishdi. Alhamdulillahi robbil alamin. Mana sekin-sekin ko'rib boryapmiz. Dushman hech qachon g'olib bo'lmayapti. Avval ham aytganman suhbatlarimda. Dushman hech qachon g'olib bo'la olmaydi. Ideologiya maydonida islom tushunchalari ro'barosida dushman g'olib bo'la olmaydi. Illo biz ichkaridan mag'lubiyatni o'zimiz xizmat qilib qo'ymasak, musulmonlar ichkaridan turib ular o'sha dushmanning o'ziga ya'ni dastak berib qo'ymasak, inshaalloh bizga dushmanning hech qachon kuchi yetmaydi. Bu bizni Muhammad Nur degan o'g'limiz. Salom beringchi. O, qo'l ko'tarib salom bering. Assalomu alaykum demaysizmi? Oltiga kirdilar, hali ham tillari chuchalasar. O'sha shollo alan nabiyni shu kishi aytganlar. Mana hozir 6 ga kirdilar. 3 yil bo'pti shunga ham. Shollo alan nabiy degan deysizmi sizdami? Menga o'xshaydi lekin. Xo'p. Savol-javoblar mavzusiga hozir yo'l aka o'qish ham qiyin bo'lyapti. Ha, Muhammad Sodiqim? Yo'q. Efirdamizmi? Xo'p, savol. Ha, Mahir Zeymi debdilar. Ha, yaxshi inshaalloh. Mana uyga ham yaqinlashib qoldik. Qayoqdan, bu yoqdan to'g'ri yuring. Umumiy xulosalar, mulohazalar shulardan iborat. Ya'ni salbiy fikr bildirayotgan odamlarni avvalan bir tajribada kuzatganman. Salbiy fikr, har qanday vaziyatdan salbiy fikr izlayotgan odamlarni yaxshilab o'rganing. Yo troll bo'lib chiqadi, yoki oilasida muammosi bor shularni. Men bitta shaxsni aniq taniyman. Yo akasimikin, ukasi, har qalay bizga yaqin odamga sovchilikka kelgan. O'sha oilani odamlaridan sovchilikka kelishgan. Keyin surishtirishsa, sovchi bo'lib talabgor kuyov narkoman bo'lgan. Narkoman hamki, haqiqiy o'tirib qolgan lomkadagi narkoman bo'lgan. Uyda hamma narsani sotib, hamma narsani vayron qiladigan odam. Falonchi ahli ilmlar oilasidanmiz deb odamlarni aldab sovchi bo'lib yurgan odamlar edi shular. Ular ahli ilm deyilmasdi o'zi. O'sha davrida ham hazratga o'xshagan zotlarga qarshi chiqqan, ularni ustidan har turli xiyla, nayrang, fitna bugungi kundagi ijtimoiy tarmoqlarda fitna qilayotgan odamlarni o'sha eski davrdagi odamlari edi ular. O'shalarning oilasida shunaqa odamlar edi. Hozir ijtimoiy tarmoqda shularni jiyanlari, nabiralari bizga har turli haqoratlarni yozib yuribdi. Men aniqlaganim voqealardan bittasi bu ham. O'shaning uchun xato nuqsonlarni o'nglash, isloh qilish mavzusida eng birinchi obyekt o'zimiz bo'lishimiz kerak. O'zimizni o'nglashimiz kerak. O'zimizni isloh qilishimiz kerak. Din haqida, shariat haqida ilm o'qimasdan, o'rganmasdan, matnlarni yaxshi o'zlashtirmasdan o'qigan hadisini yoki o'qigan
ma'lumotini haq deb qolgan hammani xatoda ayblashlikdan biroz saqlanish kerak, shoshilmaslik kerak. Inshaalloh yaxshilik voqealari, hodisalari davom etyapti, bo'ladi. Hozir bizni yurtimizga Pokiston da bütün dünya ulamaları içinde iqtisod mavzusi bo'yicha yagona yetuk mutaxassislardan bo'lgan Taqiy Usmoniy hafizahulloh kelyaptilar. Bugun Moskvadan uchganlar. Ya'ni Toshkentda Buxoro, Samarqand safarlari bor inshaalloh. Bu zotlarni ham Alloh nasib qilsa ziyorat qilamiz. Duolarini iloji bo'lsa ilmiy darslariga qatnashishga harakat qilamiz. Alloh nasib qilsa mana shunaqangi ta'anni bilan, hikmat bilan davom etsak, islom ummati zafarga, xayriyatga erishamiz. Alloh taolo bizlarni haq yo'lda sobit qilsin. Dushmanlarimizga imkon bermasin. Ularni musulmonlar orasidagi xira naylanglarini o'zlarining zararlariga ishlatsin. Barchalarimizni din, diyonat yo'lida musulmon birodarlar jamoasi sifatida, islom ummati sifatida dunyoda Allohning roziligini topib, oxiratda Allohning rahmatiga, jannatga erishishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Subhanaka Allohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.